Ya bugün Manchester City'nin maçları juda qanday o'tdi? APL'dan ko'ra Yevropa chempionlar ligasi g'olibini ko'rsatdi. Va bunga Manchester City juda ham qattiq harakat qilmoqda. Bavariya keladigan bo'lsak, Bavariya o'z xarakterini, o'z uslubini ko'rsatdi. Ya'ni Bavariya ozodlikni tiklasa, Manchester City'ga qarshi o'ynadi. Avariya kuchli ketmoqchi edi. City muqobil eng zo'r taktikaga javob bilan mana bu taktikasizlik taqiblaridan endi yo'q. Assalomu alaykum qadrli futbol tomoshabinlari. Mana Yevropa Chempionlar Ligasining nimchorak final uchrashuvlari ortda qolib, chorak finalga qur'a tashlash marosimlari bo'lib o'tdi va navbatdagi juftliklarni barchasini bilib oldik. Biz bugun suhbat davomida Ozodbek hamda Samandar bilan birgalikda Chempionlar Ligasining chorak final bahslari va uning ehtimoliy prognozlari haqida suhbatlashamiz. Samandar, Manchester City Bavariya kimning imkoniyatini yuqoriroq baholaysiz? Xo'p, bu yerda kichik farqda Manchester City deb aytgan bo'lardim. Nega? Chunki 2 kun oldin Nagelsmann Bavariya bosh murabbiyligidan bo'shatildi va bunga sabab endi klub ichki Bundesligadagi harakatlar, ya'ni Bundesligadagi vaziyatlar ham to'g'ri keladi va Manchester City'ga to'xtaladigan bo'lsak, Chempionlar Ligasidagi yaqqol favoritlardan biri hisoblanadi va Manchester City anchadan beri Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibligini qo'lga kirita olmayapti. Bunga sabab Guardiolaning taktik uslubi yoki o'yin uslubi yoki tajriba yetishmayotganligida. Va bu yil Manchester City'ning maqsadi juda ham katta. APL'dan ko'ra Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibligini qo'lga kiritish va bunga Manchester City juda ham qattiq harakat qilmoqda. Bavariyaga keladigan bo'lsak, Bavariya Paris Saint-Germain'ni osonlik qiyinchiliksiz mag'lub etdi. Qolaversa Bavariya hozirda Yevropa Chempionlar Ligasida guruhni yutqizmadi. Hech kimni yutqizmadi. Va Paris Saint-Germain'ni hattoki bitta ham gol o'tkazib yubormadi. Mehmonda hamda uy uchrashuvida ham ko'pchilik taxminlar bildirdi, ya'ni Paris Saint-Germain osonlikcha Bavariya mag'lub etadi degan taxminlar bo'lishi yo'q, lekin Bavariya o'z xarakterini, o'z uslubini ko'rsatdi. Lekin bu yerda menimcha katta ehtimol bilan City g'alaba qozonadi. City'ning imkoniyati yuqoriroq. City'ning imkoniyati yuqori baholanayotgan, ya'ni ularga nisbatan yarim finalda tushishi mumkin bo'lgan juftlik Real va Chelsea. Xuddi o'tgan yilda bo'lgani kabi, Ozod, bu gal ham Realning imkoniyati yuqori. O'tgan yilda Realning imkoniyati baland emas edi. Lekin xarakter ko'rsatdi. Xarakter ko'rsatdi. O'tgan yilda kutilmaganda chiqdi, lekin bu yil kutilganda chiqadi deb o'ylayman. Birinchidagi bu Chelsea'daki o'yin uslubi, Graham Potter hali ham Chelsea'ga moslashgan emas. Hali ham Chelsea o'z o'yinini ko'rsatayotgani yo'q. Va Real'daki La Liga'ni yo'qotish va qolgan kuboklardagi imkoniyatlar pasayish. Hali bilmadim, erta 5-aprelda Barcelona bilan Superkubok bo'ladi. Endi u yerda yo'q, Superkubok emas, Ispaniya Kubogi bo'ladi. Javob o'yini bo'ladi va Santiago Bernabeu'da Real mag'lubiyatga uchrab ulgurdi. Va endi Kataloniyada Kampnouda nima bo'lishini endi qaysidir ma'noda bilib turibmiz. Keling, biz El Clasico'ga yondashmaylikdi. Chelsea Real haqida gaplashaylik. Chelsea Realga lekin bog'liqlik jihati shuda, ya'ni Real La Ligani yo'qotib bo'ldi, kubogini yo'qotib bo'ldi va bor-e'tibor Chempionlar Ligasiga qaratgan Realda shunaqa holat borki, bitta frontda kurashadigan bo'lsa, Real juda kuchli kurashadi. O'sha Zidane ham La Ligada chempion bo'layotganda 7 ta o'yin qoldi, hammasida yutsa chempion bo'ladi deganda oldimizda 7 ta final bor. Bugun qanday kun desa, hamma o'yinda bugun final deb aytgan ekanda, ya'ni bu yoqda ham Ancelotti uchun har bitta o'yin final, Chelsea bilan o'yin ham boshqasi ham final bo'ladi. Yana navbatdagi juftliklarga to'xtaladigan bo'lsak, bular Milan Napoli, ya'ni Italiya jamoalari. Italiyadan jami 3 ta klub chorak finalga qadar yetib keldi. Ya'ni Italiyani eplab bo'lmayapti desa ham bo'ladi, ya'ni bu yilgi mavsumda. Dastlabki o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, Milan Napoli, ya'ni Milan sensatsiya ko'rsatadimi yoki Napoli o'zining xarakterini davom ettiradimi? Italiya chempionatiga qaraydigan bo'lsak, Napoli yetakchilardan, ya'ni 2-chi yoki 3-chi jamoalardan 19 ochko oldinga egallab ketdi. Deyarli chempionlik nar. Italiya A seriyasida ishlar yaxshi Napolida. Chempionlar Ligasida vaziyat boshqacha bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni lekin Napoli bu yerda kichik favorit deb bemalol ayta olaman. Nega chunki Luciano Spallettining o'yin uslubi juda ham Napoliga mos tushmoqda va birin-ketin raqiblarni dog'da qoldirib, keyingi bosqichga va chempionlikni naqd qilib qo'ymoqda.
Milan'ga keladigan bo'lsak, Milan'da hozir pasayish davri kuzatilmoqda. Pasayish davri kuzatilmoqda va bu uchrashuvda Napoli o'z xarakterini ko'rsatdi deb o'ylayman. Ya'ni keyingi bosqichga menimcha Napoli chiqadi. Xo'p, ularga ehtimoli raqib bo'lishi mumkin bo'lgan Benfica hamda yana bir italyan klubi, ya'ni Inter klubi bo'ladi. Ya'ni ushbu juftlikda Benfica, ya'ni Portugal yetakchisining imkoniyatlari qancha deb yoki Inter yana xuddi dastlabki nimchorak finalda Portugaliyani Portusini chiqarib yuborgan. Qiyinchilik bilan. Lekin raqib Dugal Benfica. Benfica anchagina u Porto boshqa daraja, bu yerda Italiya klublari Napoli boshqa daraja. Kichik favorit deganlarga ozgina qo'shilmadi, mayli yuqoriroq favorit. Ularni kechirib chiqar, kichik favorit Napoli. Bu yerda esa Benfica haqiqatdan da kichik favorit. Benfica'nın o'yin uslubi, o'sha Schmidtning hozir qurayotgan o'yin uslubi qaysi modda Napoli'ni ko'rsatib ketyapti. O'sha ikkita oldinda ikkita hujumchiga tayanib qolishi bir xil darajadagi futbol ko'rsatyapti Benfica va Interning hozirgi ahvoliga Benfica'ning mana bu ahvoli juda ham bir zo'r tushyaptiki, baribir Benfica ustun. Har jihatdan himoyasini ko'ryapmiz Benfica'ni, ancha-muncha gol o'tkazayotgani yo'q. PSG, Juventus bor guruhdan birinchi o'rin bo'lib chiqib keldi. Bu yog'iga ham endi chorak finalgacha ham keldi va Interga yengilishi bu ishonish qiyinroq ozgina narsa. O'sha Napoli bilan hali final uchun ham bellashadi deb o'ylayman Benfica'ni. Napoli bilan final. Napoliga ham oson bo'lmaydi. Lekin anchagina qiziqarli juftlik. Bu Benfica nimalar qilyapti o'zi? O'tgan yilda Barselonani guruhda qoldirib ketgan, bu yil Juventusni qoldirib ketgan va mana chorak finalda yuribdi. Endi yarim finalga chiqib qolish ehtimoli ham balandda. Qarasha Rafa Silvalari hali ham yetaklab yuribdi Benficani. Yo'q, Mariolar haqiqatan Benficada ham o'zi ko'rinib qoldi, yulduzlar, daho futbolchilar darajasi ko'tarilyapti Rafa Silvalar. Benfica aniq emas, endi aniq deb bo'lmaydi, lekin kichik favorit. Interga nisbatan imkoniyatlarini yuqoriroq baholadi. 60 ga 40 desa bo'ladi. Demak, xulosalarga keladigan bo'lsak, yarim finalda Manchester City Real xuddi o'tgan yildagi ssenariy bo'lishi mumkin degan taxminlarni ilgari surishyapti. Va Benfica hamda Napoli klublari o'zaro to'qnash keladigan bo'lsa, finalda kimni ko'ramiz deb o'ylaysizlar? Menimcha finalda endi Chempionlar Ligasining 14 karra chempioni, Chempionlar Ligasidan anchadan beri o'z tajribasiga, o'z xarakteriga ega jamoa Real Madridni ko'rishimiz deb ko'ramiz deb o'ylayman. Nega? Chunki Real bu Chempionlar Ligasini o'ziniki qilib olgandek go'yo. Chunki 14 karra chempionlik bu hech qaysi jamoa hali 14 karra chempion Realdek 14 karra chempion emas. Va oradagi farq anchani tashkil etadi. Misol qilsak, Liverpool yoki Bavariyada 6tadan chempionlik mavjud, Real Madridda 14ta. Ajab emas, bu yil 15 karra chempionlikni Real Madrid qo'lga kiritsa. Sizning fikringizcha qanday? Napoli'nin imkoniyatlari qanday? Napoli yarim finalga chiqishi mumkin. Napoli yarim finalga chiqadi, katta ehtimol finalga chiqadi. Va Benfica qancha raqobat qiladi? Men aytdim, bo'ya finalga chiqishi mumkin deb. Raqobat qiladi Benfica ham, lekin Napoli baribir Benfica'dan ko'ra kuchliroq ekanligi, o'sha hujumda Asimxan va Koratskaylar agar sog'-salomat bo'lsa, jarohat olganmiz. Shu jihatdan qo'shib ketaylik. Xvicha va Asimxan sog'-salomat bo'lsa, finalga chiqadi. Bu yerda Real va City da City favorit, har doim kerak City favorit bo'lishi aniq. Ishoning, agar foizlar superkompyuterlar taxmin qilsa 70 ga 30 beradi. Endi Realga kelganda ko'ryapmiz-ku, o'tgan yil ham superkompyuterlar ham ishlamay qoldi. Taxminim o'xshab ketar ekan. Real bilan Napoli chiqadi. Real chempion bo'ladi. Bu esa ertak takrorlanayotgandek hammasi. Va Realda ustunlik o'sha xarakter bo'lishi mumkin, boshqasi bo'lishi mumkin. Tajriba. Va Realda ustunlik o'sha xarakter bo'lishi mumkin, boshqasi bo'lishi mumkin. Tajriba hammasi bo'lishi mumkin. O'sha Milan eng ikkinchi o'rinda ekan, chempionlik bo'yicha 7 ta, Real 14 ta, 2 barobar ekan. Agar 15-sini olsa, endi 2 barobardan oshmaguncha mutlaq deyiladi. Bu endi Real uchun bilmadim, balki Ancelotti ham ketadi baribir mavsumda. Ancelotti ketishi baribir nimanidir isbotlab ketishi, shunchaki ketish emas, haydab yuborish bo'lmasligi uchun ham ketganda ham chempionlikni qo'lga kiritish, chempionligini yutib ketishi bu qaysidir ma'noda juda Ancelottining obro'si uchun ham kerakli narsa baribir. Ancelotti agar shunday ketib olsa, kuboksiz ketib olsa, bu aytishadiki baribir Ancelottini haydab yuborishdi. Ancelotti chempion ligasini olib ketsa faxriy ravishda Ancelotti nima desangiz hammasini isbotlab keyin ketdi desa bo'ladi. Shuning uchun ham Real bu yerda City bilan o'yinda favoritroq bo'ladi. City'nin kasali bor o'zi,
tutib qoladi bir-bir. Har doim yutqizib qo'yib, omadi kelmay qoladi. Sizning alami ham 6-0, 8-0 da keladi. Balkim Bavariyaga o'xshab bosh murabbiyni almashtirib ko'rish kerak edi. Lekin Guardiola ancha ko'p narsa qilib bera oldi dedi. Guardiola bir intervyusida aytib o'tdiki, "Menga Chempionlar Ligasini g'olibligini qo'lga kirita olmayapsizlar. Chunki yetakchilar bilan degan. Chunki yerda Real Madrid bor." degan gaplar edi. Ya'ni endilikda Bavariya bor desa ham bo'ladi. Ya'ni yo'l ham kesishyapti, lekin yana xuddi shu yo'l kesish. Manchester City'ning alami bor. O'tgan yilgi uchrashuv Real juda ham shokka butun dunyo muxlislarini shokka tushirdi. Bu 2 daqiqaning ichida ikkita gol bo'ldi. Bu juda ham sensatsion tarzda amalga oshdi. Va aynan o'sha aytganingizdek, City Realga qarshi balkim Chempionlar Ligasida qozonish yoki umuman olganda hujum chizig'ini yanada kuchaytirish uchun xuddiki monster futbolchini, ya'ni Erling Haaland topib kelishgan va Haaland ko'rdiki, nimchorak finalda 5 ta gol urib tashladi bitta o'yinda va hattoki zaxiraga olinmaganda yana gol urishi mumkinligi. City'ning chempion bo'lishi Haalandga balandroq. Haaland yordami tegishi mumkin. Ha, albatta. Alam degan narsa City'da barcha yarim himoyachilar yoki himoyachilar to'la qolli Haalandga pas berish, Haalandni pas bilan ta'minlanishi kerak deb o'ylayman. Ya'ni Guardiolaning ko'rsatmasi shu bo'lsa kerak. Chunki City'dagi 60-70% gollarni Haaland urgan. Ya'ni Haalandda vaziyat bo'ldimi degan. Ya'ni Real Madridga qiyin bo'ladi, nega? Chunki himoya, ba'zi Realda markaziy himoya sal markaziy himoya sal chatoroq, ya'ni Rüdiger va Militao juftligi ko'plab xatolarga yo'l qo'ymoqda. Ya'ni bu Haalandga yoki Manchester City'ga qo'l kelishi mumkin. Realda La Ligada boshqacha vaziyat. Chempionlar Ligasiga Real qandaydir ideal holatda keladi. Real har doim ideal holatda keladi va La Liga go'yo muhim masalasi Real uchun. Ikkinchi o'rin ham bo'ladi. Ha, albatta. Haaland haqida gapirganimizga, Haaland aslida uning hisobida 5 ta gol bor edi. Ya'ni Leipzigga bir o'yinda pentatrik qilgandan so'ng gollar soni 10 taga yetkazdi va Chempionlar Ligasida hozirda to'prar bo'lib turibdi. Ya'ni Haaland hisobida 10 ta gol bor. Salohda 8 ta, Kylian Mbappeda 7 ta va Vinicius Juniorda 6 ta gol bor. Saloh va Mbappe chiqib ketdi. Va katta ehtimol Haaland Chempionlar Ligasida to'prar bo'lishi mumkin. Lekin Haaland biz katta jamoalar bilan o'yindagi yo'qolib qolishini hisoblashimiz kerak-da. Arsenal bilan o'ynadi, Liverpool bilan o'ynadi, Chelsea bilan o'ynadi. Shuncha o'yinlar bo'ldiki, Haaland katta o'yinlarda yo'q, katta futbolchi emas deb. Oddiy bir futbolda o'ynadi. Jesus qanday o'ynasa City'de, Haaland shunday futbolchidek futbolchiga tushib qolyapti-da. Birorta katta uchrashuvda Haalandni yorib chiqib o'ynaganini ko'rmadim. Endi mana mana chorak finalda Bavariya bilan o'yinni ko'rdi. Ancha lekin Bavariya uncha gol ham o'tkaza olmayapti-da. Kamaykan holatda. Himoyasi ham zo'rligi u yerda Pamekanolar nimalar ishlar qilyapti. Lekin yana bir qiziq statistika, adashmasam Borussiya Dortmundda o'ynab yurgan paytda Bavariya darvozasini ishg'ol qilgan bir necha marotaba qo'ldan. U yerda bor edi. Gol topa olgan, gol kiritish. Shu xarakteri qanaqadir yo'qolib qoldi. O'zi City katta o'yinlarda qanaqadir City boshqacha uslubda g'alaba qozonishi, qandaydir himoyachilar gol urib ketishi yoki yana himoyachilar gol urib ketishi bilan ajralib turadi. City o'zi katta o'yinlarda Aguero bor edi, Chelsea'ga 4 ta gol urib tashlardi, lekin hozir Bavariya bor, Manchester City boshqacha. Qandaydir himoyachilar bor gol urib ketadi yoki kutilmagan o'yinda kutilmagan futbolchilar gol urishi bilan yoki bu Guardiolaning shunchaki taktikasimi yoki Haalandni yoki katta futbolchilarni haddan tashqari yaxshi yopishyaptimiki, qolgan futbolchilar gol urib ketadi. Kutilganlikdan kutilmaganlik ko'p bo'ladi City o'yinlarida hozir. Yana bir gap, City'ga bir narsa qo'l kelishi mumkin, ya'ni bu murabbiy almashganligi Bavariyada. Thomas Tuchel birdan kelib qoldi murabbiylikka. U o'z uslubini, ya'ni taktikasini singdirguncha ancha vaqt ketadi deb o'ylayman. Ya'ni Bavariyaga o'z uslubini singdirguncha ancha vaqt ketadi va bu City'ga qo'l kelishi mumkin. Anchagina City'ning imkoniyatlarini oshirishi mumkin. Mana bitta savol bor-da. Bu yerda Tuchel taktikasi, Bavariya taktikasi juda ikki xil deb. Ya'ni Bavariya bilamiz 4-3-3 o'ynaydi yoki 4-2-2 o'ynaydi shunaqa, lekin 5 ta himoyachida Bavariya unaqa muqobil o'ynamaydi. Va Tuchel bu yerda yaxshi o'ynamaydi. Ya'ni balkim Bavariya Tuchelga emas, Tuchel Bavariyaga ko'nikardi. Balki Tuchel Chelsea'da bo'lgan o'yinlardan xulosa chiqazib, 5 ta himoyachi hozir futbolda ancha eskirib qolganda 5 ta himoyachi bilan o'ynamayapti. Balkim himoyachilarni hujumga joylashtirish,
himoyaga emas, hujumga joylashtiryaptilar. 3 ta himoyachi bilan o'ynagan klublar ham hozir o'sha 2 ta himoyachisini hujumga chiqarib yuboryapti kerak bo'lsa. 1 ta himoyachi bilan o'ynayaptida. 5 ta himoyachi taktikasi eskirgani bu Kontedan ham sezildi. Konte ham boshqara olmayapti hattoki. Pochettinodan ham sezilyapti. Va Tuxel ham shu sababli. Hammasi bunaqa murabbiylarning omadsizligi, balki 5 ta himoyachi bugungi zamonaviy futbolda tushmayotgandir. Shu jihatdan ham o'ylab ko'rib, balki Tuxel sizlarga Bavariyaga moslashar. Lekin qaysi tomonlarga ehtimoli katta shu. Juda ham ko'p vaqt ketadi. Lekin Bavariyani 5 ta himoyachida o'ynashiga ishonish qiyin. Bunaqa taktikada Bavariya futbolni hali o'ynamagan. O'ynagan o'sha Yozua Kimmichlar himoyachi-ku, lekin u yarim himoyada tushib o'ynagan. Ya'ni 5 ta himoyachi bo'lib 2 ta qanotda muqobil himoyachi sifatida o'ynamagan. Shu jihatdan ham Bavariya oqsoqlanishi katta ehtimol har bir o'yinda bilinadi deb o'ylayman Bavariyada. Ya'ni Bavariya Ozodbekning fikricha Manchester City'ga qarshi o'yinda avariyaga uchraydimoqchisiz-da. Ha, taktik nosozlik juda kuzatiladi bu yerda. Lekin Tuxel Chelsea'ga kelganda o'sha mavsum Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibi bo'ldi. O'sha mavsumda qisqa muddatda o'z uslubini yo'lga qo'ydi. Ya'ni Myunxenliklar ham shunga ishonadi bo'ldi. U endi Chelsea, Bavariya umuman boshqa klub. Chunki raqiblari ham boshqa-da. Misol uchun chorak finaldan o'tib olgan taqdirda yarim finalda o'ynanchigini deydi. Chelsea'ni o'rgatgandida Conte 5 ta himoyachiga o'rgatgan. Lekin Tuxelni moslashuvchan emas desak ham xato qilamiz. U PSG'da bir mavsumda Chempionlar Ligasi finalda chiqdi, finalga chiqdi va Chelsea'da bir mavsumda Chempionlar Ligasi finalida chiqib chempion ham bo'ldi. Bir mavsumda PSG'da finalda, bir mavsumda Chelsea'da finalda g'olib ham bo'lyapti. Endi aytib bo'ladimi Bavariya bilan balki bundan ham tezlashib ketadi. Moslashuvchanlik yuqori. Lekin har xil klubda har qanday. Chelsea'da qiyin kechdi deb oxirida zo'r boshqarib ketdi va yana tushib qoldi. Endi u moslashuvchanlik yaxshi bo'ldi. PSG'da boshlangandan zo'r boshlandi. PSG'ni ham adashmasam 5 ta himoyachiga zo'r moslashtirdi. Balki Bavariya ham shunaqa qiladir degan. Bavariya o'zi asli nisbatan hujumkorroq o'yin ko'rsa, himoyaviyroq o'yinga o'tkazib qo'ysa, bu Panterchi mumkin. Bavariya uchun Panterchi. Hozirgi holatda ham Bavariya himoyasi yaxshi. Top o'tkazib yuborishda ham. Bu Nagelsmann o'sha ichki nizolar bo'lmasa Nagelsmannni chiqazib yuborishga o'zi bir boshqa variant ham topolmaydi. Nagelsmann himoyani shu qadar tartibli qildiki, hozir Yevropada bunaqa himoya yo'q. Endi birgina Bundesliga bahona sifatida ko'rsatish. Menimcha Bundesliga bu bahona, menimcha Bundesliga 5-chi o'rinda ketayotgandan chiqazib yuborishmasdi. Bu sanalar aytganda ichki nizolarga bog'liq. Shunday ekan, albatta Chempionlar Ligasini aprel oyida qiziqarli o'yinlar kutib turibdi. Futbolni kuzatishda davom eting, albatta barchasini natijalarini vaqt ko'rsatadi. Barchaga rahmat.